Namaste azizlarim. Siz Koteksning fitness kursidasiz. Bugun eng muhim inson. O'zingiz uchun vaqt topganingizdan xursandman. Men ismim Nataliya Melberger. Men ayollar uchun yoga kursi o'qituvchisiman. Aziz qizlar, bizni sport qiz bolaga yarashadi loyihamiz har biringizga yarashishini, sport quvonch keltirishini his qilishingiz uchun yaratilgan. Yoga qadimgi Hindistonda 5000 yildan ko'proq vaqt oldin ruh va tana uyg'unligi uchun ma'naviy falsafiy tizim sifatida paydo bo'lgan. U nafaqat mushaklarni tonusda ushlab turadi, balki stressdan xalos bo'lishga yordam beradi, sizni tinchlantiradi. O'zingizni qulay his qilishingiz uchun men sizga har bir harakatni, uni to'g'ri bajarish texnikasini batafsil ko'rsatib beraman. Sizga gilamcha kerak bo'ladi. Agar u yo'q bo'lsa, plet yoki sochiqdan foydalanish mumkin. E'tiborli bo'ling, harakatlaringizni cheklamaydigan qulay kiyimda shug'ullanishingiz mumkin. Poyabzal esa kerak emas. Bugun men sizga toz-tuba mushaklari uchun maxsus mashqlarni ko'rsatib beraman. Ular sizga nafaqat bu sohani mustahkamlashga, balki chuqur bo'shashtirishga yordam beradi. Surunkali qisilishlar va og'riqlardan xalos qiladi. Bunday amaliyot kichik chanoqdagi qonning to'g'ri mikrotsirkulyatsiyasini tiklaydi. Bu esa tuxumdonlar faoliyatini bevosita yaxshilaydi. Siklni normallashtirishga yordam beradi va har bir ayolning sog'lom gormonal fonini qo'llab-quvvatlaydi. Keling, mashg'ulotimizni boshlaymiz. Avvalo orqa bilan yotib olamiz. Oyoqlaringizni tizzadan buking, tovonlaringizni yerga qo'ying, qo'llaringizni esa qorningizga qo'yishingiz kerak. Avval qorin bilan nafas olamiz. Nafas olganda qorin ko'tariladi. Nafas chiqarganda esa sekin tushadi. Nafas olamiz, qorin ko'tariladi. Nafas chiqarganda tushadi. Qorin harakatiga esa tovonlarni yerga bosishni qo'shishingiz kerak. Nafas olamiz. Nafas chiqarganda esa gilamchani o'zimizdan itarib, tovonlarimizni yerga bosamiz. Nafas chiqargandan keyin pauza qiling va qorin mushaklaringiz tonusga kelganini his eting. Nafas olganda qorin ko'tariladi. Nafas chiqarganda esa tushadi. Pauza, gilamchani o'zimizdan itarib, tovonlarimizni yana yerga bosamiz. Yana bir marta nafas oling va chiqaring. Yana yengil nafas olishga qaytamiz. Sokin nafas oling va chiqaring. Nafas oling va chiqaring. O'ng qo'lni yuqoriga ko'taramiz. Uni tirsakdan biroz bukib, nafas olamiz. Nafas olganda ko'krak qafasimiz ko'tariladi. Tanani yanada cho'zamiz. Chuqurroq nafas olib, qo'lni bosh ustida cho'zamiz va nafas chiqarganda tovonlarni yerga bosib, o'zimizdan itarib, kindikni ichkariga tortamiz. Xuddi kindikni umurtqaga mustahkamlamoqchi bo'lgandek tortamiz. Nafas olamiz, qorin ko'tariladi va nafas chiqarganda qo'lni yuqoriga tortamiz. Belni bosib, kindikni esa umurtqaga tortamiz. Nafas olamiz, qorin ko'tariladi. Nafas chiqarganda tushadi. Tovonlarni yerga bosamiz. Ularni o'zimizdan itaramiz, qo'l bilan yuqoriga cho'zilamiz. Va oxirgi marta nafas olamiz va chiqaramiz. O'zgartiramiz. Endi chap qo'l yuqoriga, o'ng qo'lni qorin ustiga qo'yish mumkin. Nafas olamiz va nafas olganda ko'krak qafasida yozilamiz, qo'lni bosh ustiga cho'zamiz. Nafas chiqarganda qorin tushadi, kindikni tortamiz, go'yo uni umurtqaga mustahkamlagandek tortamiz. Pauza. Tovonlar bilan gilamchani o'zimizdan itaramiz. Takrorlaymiz. Nafas olamiz. Chiqaramiz. Nafas olamiz. Chiqaramiz. Va oxirgi marta nafas oling va chiqaring. Endi esa ikkala qo'lni bosh ustiga ko'taring. Xuddi shu mashq, lekin simmetrik tarzda bajariladi.
Nafas olganda ko'krak qafasda yozilib, kengayishga imkon beramiz, qorin va ko'krakni to'ldiramiz va nafas chiqarganda tovonlar bilan gilamchani o'zimizdan itarib, belni yerga bosamiz va qo'llarni bosh ustiga tortamiz. Nafas chiqargandan keyin ushlab turishni qayd etamiz. Nafas olamiz, chiqaramiz. Nafas olamiz, chiqaramiz. Va oxirgi marta nafas oling va chiqaring. Yana kaftlarni qornimizga qo'yamiz, qorin bilan yumshoq nafas olamiz, harakatsiz, zo'riqishsiz bo'shashamiz. O'z nafas olish ritmimizda yengil bajaramiz, tanangiz qanday tanlasa shunday. Spontan nafas olamiz va chiqaramiz. Nafas olamiz va chiqaramiz. Keyingi mashq. Tovonlarni birlashtiramiz. O'ng oyoqni chetga olib, tovonni chap tovonning ichki yuzasiga qo'yamiz. Nafas olamiz. Nafas chiqarganda o'ng tovon bilan chapga bosamiz va tizzani yuqoriga ko'taramiz. Qorin mushaklarida qanday tonus paydo bo'layotganini his qilamiz. Chetga olib, nafas olamiz. Nafas chiqarganda yana tovonni tayanch oyoqqa bosamiz va tizzani yuqoriga ko'taramiz. Nafas olamiz va nafas chiqarganda tovonni yerga bosamiz. Nafas olamiz. Nafas chiqaramiz. Nafas olamiz. Chiqaramiz. Oxirgi marta nafas olamiz va sekin chiqaramiz. O'zgartiramiz. Endi o'ng oyoq tayanch, chap tovon esa sizni tovoningizni ichki yuzasida turibdi. Va nafas olamiz. Nafas chiqarganda tovonni tayanch oyoqqa bosamiz. Nafas olamiz, oyoqni chetga olib, nafas chiqarganda bosamiz. Nafas olamiz, chiqaramiz. Nafas olamiz, chiqaramiz. Oxirgi marta nafas olamiz va chiqaramiz. Tovonlarni birlashtiramiz. Kapalak pozitsiyasi. Qorin bilan nafas oling. Bo'shashgan holda 2 marta erkin nafas oling va chiqaring. Endi nafas olamiz va nafas chiqarganda tovon va oyoq barmoqlari bilan bir-biriga qarab bosamiz va shu paytda chanoq mushaklari hamda qorin mushaklari qisqarayotganini his qilamiz. Nafas olganda bo'shashing. Tizzalarni chetga oling, qorningiz ko'tariladi. Nafas chiqarganda tovonlarni bir-biriga bosib, qorin mushaklarini, chanoq tubi mushaklarini ham tortamiz. Yana nafas oling. Chiqaring. Oxirgi marta nafas oling va chiqaring. Va biz yana qorin bilan tabiiy, spontan nafas olish uchun pauza qilamiz. Nafas oling va chiqaring. Nafas oling va chiqaring. Nafas olamiz, nafas chiqarganda chanoqni yarim ko'prik holatiga ko'tardik, tovonlarni bir-biriga bosamiz, son mushaklari, chanoq tubi, dumba mushaklaringiz qanday taranglashayotganini his qilamiz. Va nafas olganda pastga tushiramiz, tizzalarni chetga olib, sekin bo'shashamiz. Nafas chiqarganda chanoqni yuqoriga ko'taramiz,
tovonlarni siqamiz va nafas olganda pastga tushamiz. Nafas chiqaramiz, chanoqni yuqoriga ko'taramiz. Nafas olamiz va chiqaramiz. Shu holatda qolib, kaftlarni gilamchaga qo'yamiz va chanoqni o'ngga hamda chapga tomon tebratamiz. Mashqni o'ngga va chapga qanchalik simmetrik bajarayotganingizni, biror tomonda cheklovlar bor yo'qligini albatta kuzatib turing. Simmetrik harakat qilayotganingizni nazorat qiling. Markazga qayting. Bu holatni qayd eting. Nafas chiqarganda pastga tushiramiz va bo'shashamiz. Nafas olamiz, chiqaramiz. Nafas olamiz, chiqaramiz. Tovonlarni yerga qo'yamiz. Keyingi mashq tos soati. Tosni oldinga egamiz, bel qismida egilish hosil bo'ladi. Nafas chiqarganda tosni orqaga egamiz, belni esa yerga bosamiz. Nafas olamiz, yengil egilish. Nafas chiqarganda esa belni yerga bosamiz. Endi biz aylanma harakat qilamiz. Tosni chetga, oldinga, chetga va orqaga yo'naltiramiz. Shunday qilib soat chizamiz. Go'yo siferblatdek tosni soat 3 ga, 6 ga, 9 ga va 12 ga egamiz. Qo'llar qorinda. Bu harakatlar sizga silliq, uzluksiz, chegaralarsiz berilayotganini his qilishimiz shart. Agar harakatlar uzlukli ekanligini his qilsangiz, mashqlarni sekin tempda bajaring. Boshqa tomonga aylanma harakatlar. Endi sizni tos sohangiz 9, 6, 3 va 12 ni ko'rsatadi. 9, 6, 3 va 12. Oxirgi aylana. Va bo'shashamiz. 2-3 marta nafas olish va chiqarish uchun pauza olamiz. Qorin bilan spontan nafas olamiz. Tizzalarimizni quchoqlaymiz, tizzalarni ko'krakka bosamiz, o'ngga, chapga tebranamiz. Bo'shashamiz. Endi esa oldinga va orqaga tebranamiz. Tosni yuqoriga ko'tarib, muvozanatni saqlaymiz va 4 oyoqlab turish holatiga o'tamiz. Yogada asana tushunchasi bor. Bu barqaror va qulay holat demakdir. Bu aynan Kotex brendi kundalik hayotda bizga taqdim etadigan narsa. Barqarorlik va mutlaq qulaylik hissi demak. Orqa tekis, kaftlar esa yelka ostida. Mushuk sigir mashqi. Nafas olishda egilamiz. Ko'krak qafasini ochamiz, dumg'azani yuqoriga tortamiz. Nafas chiqarishda gilamchani o'zimizdan itarib, orqani dumaloqlaymiz. Nafas olamiz, egilamiz. Va nafas chiqarishda kindikni umurtqa pog'onasiga yo'naltirib, ichkariga tortamiz. Tayanchni o'zingizdan itaring, to'xtab, shu holatda biroz qotib turing. Nafas olishda egilamiz. Nafas chiqarishda qorinni, kindikni umurtqa pog'onasiga tortib, tayanchni o'zingizdan itaring. Nafas chiqargandan so'ng esa to'xtab turing. Nafas olamiz. Chiqaramiz. Va oxirgi marta nafas olib,
chiqaramiz. Oyoq kaftlarini polga qo'yamiz. Muallaq mushuk mashqi. Nafas olishda egilamiz. Nafas chiqarishda tizzalarni poldan 2-3 sm ko'tarib ushlab turamiz. Orqa tekis, qorin tortilgan holatda bo'lsin. Nafas olamiz, tushiramiz. Nafas olishda egilamiz va nafas chiqarishda tizzalarni poldan uzib, shu holatni qayd etamiz. Nafas olamiz, egilamiz, nafas chiqaramiz. Orqa tekis, qorin tortilgan, ushlab turamiz. Nafas olamiz, chiqaramiz. Va oxirgi marta nafas olamiz hamda chiqaramiz. Tizzalarda turamiz. Oyoq bosh barmoqlarini birlashtirib, tovonlarimiz ustiga o'tirib olamiz. Tos, yelka va boshni tepa qismini bir chiziqqa keltirib, yuqoriga intilamiz. Tosni oldinga va orqaga tebratamiz. Oldinga, orqaga. Nafas olishda oldinga, nafas chiqarishda esa orqaga. Nafas olamiz, chiqaramiz. Yelkalar tos ustida, boshni tepasi esa dumg'aza chizig'ida bo'lgan neytral holatga qayting va shu yerda to'xtang. Ushbu holatni qayd eting. Tanani tekis holatini va tabiiy egilishlarini saqlagan holda qorin bilan nafas olishga harakat qiling. Kichik tos a'zolari mushaklarining bunday ehtiyotkorlik bilan chiniqtirilishi sizga oyning istalgan kunida juda muhim bo'lgan o'sha qulaylik va ishonch hissini qaytaradi. Shu boshlang'ich holatdan nafas olamiz. Nafas olishda yuqoriga ko'tarilamiz. Bosh barmoqlarni kaft ichiga yashirib musht qilamiz. Kichik tos a'zolari mushaklarini tortamiz, qoringa kuch beramiz va yana tovonlarga sekin tushib olamiz. Nafas olamiz va nafas olishda kichik tos a'zolari mushaklarini tortamiz. Nafas chiqarishda o'tiramiz va bo'shashamiz. Yana nafas olamiz. Bosh barmoqlarni musht ichiga yashirib qisamiz. Nafas chiqaramiz, bo'shashamiz. Nafas olamiz, ushlab turamiz. Nafas chiqaramiz, bo'shashamiz. Va oxirgi marta nafas olamiz. Nafas chiqaramiz va bo'shashamiz. Siz kichik tos a'zolari mushaklarini his qilib ulgurdingiz. Endi tosni orqaga egamiz va tos mushaklarini ichkariga tortamiz. Mushaklarni kuchlantirgan holda yuqoriga ko'tarilamiz va pastga tushamiz. Nafas olishda mushaklarni tortib yuqoriga ko'tarilamiz. Nafas chiqarganda esa tushamiz. Yana nafas olamiz. Chiqaramiz. Nafas olamiz, chiqaramiz va oxirgi marta nafas olamiz va chiqaramiz. Qo'llaringizni qoringa qo'yib, asta qorin bilan nafas oling. Zo'riqish o'rnini, chuqur bo'shashish egallayotganini his qilasiz. Qorin zo'riqishsiz va yumshoq harakatlanyapti. Biz yana tos soati mashqini bajaramiz, lekin endi o'tirgan holatda. Tosni orqaga egib, tos mushaklarini ishga tushiramiz. Tosni yonga, oldinga, yana yonga va orqaga yo'naltiramiz.
Yengil tonus qanday qilib bo'shashga aylanayotganini his qilishni unutmang. Ushbu mashq yangicha tus olishi uchun qo'llaringizni oldinga uzating va harakat kuchini kengaytirib, tosni imkon qadar orqaga va oldinga harakatlantiring. Orqaga va oldinga. Endi boshqa tomonga bajaramiz. Avval kichik amplituda bilan boshlaymiz. Mashqni albatta simmetrik tarzda tosni o'ngga ham, chapga ham bir xil masofaga yo'naltirib bajaring. Harakatingiz oval emas, balki doira shaklida bo'lsin. Qo'llarni uzatib, harakat amplitudasini oshiramiz. Yana 3 ta aylana. 3 2 va 1. Markazga qaytamiz. Qo'llar qorinda, yumshoq nafas olamiz. Ko'zlarni yuming. Ohista nafas olib, qorinni to'ldiramiz va nafas chiqarishda qorinni ichkariga tortamiz. Nafas olamiz. Chiqaramiz. Va yana bir bor nafas olamiz va chiqaramiz. Yana 4 oyoqlab turish holatiga o'tamiz. Tizzalarni birlashtiramiz. Nafas olamiz. Nafas olishda o'ng oyoqni orqaga uzatamiz. Nafas chiqarishda esa orqani dumaloq qilib, tizzani burunga tomon tortamiz. Yana nafas olamiz. Chiqaramiz. Nafas olamiz. Chiqaramiz. Yana 2 marta nafas olamiz. Nafas chiqaramiz va oxirgi marta nafas olamiz. Chiqaramiz. Oyoqni oldinga o'tkazamiz va oyoqlarni chalishtirib, boldirlarni bir-biriga qisamiz. Nafas olishda egilib, sonlarni bo'shashtiramiz va nafas chiqarishda ularni bir-biriga kuch bilan qisib, tayanchdan itaramiz. Yana nafas olamiz. Sonlarni, dumba mushaklarini bo'shashtiramiz. Nafas chiqarishda esa tayanchdan nari harakatda sonlarni qisamiz va qorinni ichkariga tortamiz. Nafas olamiz. Chiqaramiz. Oxirgi marta nafas olamiz. Chiqaramiz. Endi oyoq kaftlarini 2 yonga ochasiz va dumbani tovonlaringizga tushirasiz hamda bo'shashamiz. Biroz to'xtab, yengil nafas olamiz. Nafas olamiz, chiqaramiz. Jag'ingizni, ko'zlaringizni albatta bo'shashtirishni unutmang. Yana 4 oyoqlab turish holatiga o'tib, tizzalarni birlashtirib olamiz. Xuddi shu mashqni chap oyoqda bajaramiz endi. Nafas olamiz. Nafas chiqarishda tizza burunga tekkaziladi. Tayanchni o'zingizdan itaring. Nafas olamiz. Chiqaramiz. Qorinni ichkariroqqa torting. Nafas olamiz. Chiqaramiz. Nafas olamiz. Chiqaramiz. Nafas olamiz. Chiqaramiz. Va oxirgi marta nafas olamiz. Chiqaramiz. Oyoqlarni chalishtiramiz. Boldirlar birga turishi shart. Nafas olishda egilamiz va nafas chiqarishda son va boldirlarni qisib, gilamchani o'zimizdan itargan holda orqani dumaloq qilamiz. Nafas olishda ko'krak va bel sohasini albatta yozamiz. Nafas chiqarishda qorin va sonlarni jam qilib, gilamchani o'zimizdan yana itaramiz. Nafas olamiz. Chiqaramiz.
nafas olamiz, chiqaramiz. Va oxirgi marta nafas olamiz va chiqaramiz. Oyoq kaftlarini ikki yonga oching, dumbani tovonlarga tushirib, oldinga egiling va bo'shashing. Bir necha bor erkin nafas olib chiqaring. Nafas olishingiz yumshoq, jag'ingiz va ko'zlaringiz esa albatta bo'shashgan bo'lsin. Yana 4 oyoqlab turish holatiga qaytamiz va yakuniy mashqni bajarib olamiz. Siz bilan to'lqin mashqini qilamiz. Dumbani tovonlarga tushiramiz, tirsaklarni polga qo'yamiz va nafas olishda egilgan holda oldinga sho'ng'iymiz. Orqani o'rkach qilib, yana dumba bilan tovonlarga o'tirib olamiz. Nafas olishda egilamiz. Nafas chiqarishda esa dumaloq holga kelamiz. O'zingizga yoqadigan amplitudada harakat qiling. Agar kichikroq amplitudada harakatlanishni istasangiz, to'lqiningiz uncha katta bo'lmasligi ham mumkin. Tanangiz ayni damda qanday imkon bersa, ana shunday harakatlaning. Va yana bir necha bor egildik va oxirgi marta nafas olamiz, chiqaramiz. Tizzalarni biroz kengroq oching va qorinni sonlar orasiga tushirib oling. Kaftlar bilan oldinga intiling, peshona va burningiz bilan gilamchaga teging va shu holatda bir necha bor nafas olib chiqaring. Endi esa ko'tarilamiz. Tizzalarni birlashtirib, tovonlaringizni biroz ikki yonga oching. Tovonlar orasiga o'tiring. Tos, yelka va boshingizni markaziy holatga keltiring. Bosh tepasidan dumg'azagacha bo'lgan chiziq tekis bo'lsin. Orqaning tabiiy egilishlarini esa albatta saqlab qoling. Ko'zlarni yumgan holda ushbu holatda o'zingizni qanchalik erkin va yengil his qilayotganingizni xayolan kuzatib, tuyg'ularni eslab qoling. O'ng va chap tovonda dumbaning og'irligi simmetrik ekanini his qiling. Agar kerak bo'lsa, biroz qo'zg'alib, qaddingizni rostlab olishingiz mumkin. Tosni ikki yonga, oldinga, orqaga harakatlantiring va yana markaziy holatga qayting. Nafas oling va ayni damda o'zingizni qanday his qilayotganingizni, nafas olishingiz qanchalik yumshoqligini kuzating. Ko'zlarni yuming, holatingiz qanday o'zgarganini kuzating. Ichingizda iliqlik ortdimi? Bugun siz o'z salomatligingiz uchun katta hissa qo'shdingiz. Esda tuting, muntazam mashg'ulotlar o'zingizga bo'lgan e'tiboringizga yengillik, nigohingizga esa ishonch bag'ishlaydi. Kodeks bilan birga ishonamizki, ich-ichingizdan o'zingizni himoyalangan va erkin his qilsangiz, sizga chindan ham hamma narsa yarashadi. Siz tom ma'noda nur sochasiz. Sizning nuringiz esa asosiy kuchingizdir. Endi esa chuqur nafas oling, qo'llaringizni yuqoriga ko'taring. Ushbu mashg'ulotning bor energiyasini yig'ib, kaftlaringizni yuragingiz ustiga tushiring.
O'zingizga rahmat ayting. Sport sizga chindan ham yarashadi. Muhabbat sizga yarashadi. Ishonch sizga yarashadi. O'zingizga bo'lgan bu g'amxo'rligingiz bilan go'zallashasiz. Bizning Kotex kanalimizda qoling. Oldinda hali ko'plab qiziqarli mashg'ulotlar bor. Namaste. Ko'rishguncha xayr.